Nimaga Parpiyevni jo'natsam 3 soat ichida bitta rayonda 95 million pul topildi. 95 million pul. Qani byudjetni puli? Hamma kistaga ketyapti. 3 yil ishlamasdan to'rxona, to'r etajli uy qurasan ham, 20 ta mashina olasan. Qayerdan nima? Oylikdan olasanmi? Asal insofli bo'lgin. O'g'ri bo'l, insofli bo'lsa. Kim bu gaplarni aytadi? Hiç kim, hiç kaçan, yürü uğramız karsakçı olup.